Вообще грязь da turishi bor. Killing E, spree for the red onangni team. Sana. So'kkim kelmaydi onasiga. Chunki yomon ko'chadan topilgan. E, haromi o'ynagin. E, мужик, блядь, ey. O'ynashni bilmaydi bolalar, просто o'ynashni bilmayman, qaranglar. Просто bot вообще. Onasini emsin. O'tgan safar ham shunday qildim. Undan oldin ham shunday qildim. Bo'lmasa men bu bolani ikki kere qilib bo'lganman. Birinchi marta o'ynagan paytim. Bola bilan. Reloading. Cover me. Shuni hali ham eshitsang, onasi emsin. Ikki keda, uch keda yegan jallo. Uni bir bo'lib ketuvdim ular. Esimda ham yo'q даже. Onasini emsin, endi hozir uni krisali deb o'rganib olgan kimdirdan. Kimdirdan o'rgangan, aka pakasi kimdirdan o'rgangan. Men shunday krisali qilib yuraveradi. Onasini emsin. Kimdan o'rgangan bo'lsa ham yomon крыса bo'lgan borku jallod. Mana qaranglar, просто jallod infosi yo'q, без info jallod. Крыса dan. O'tgan safar kambekini ham yegan lekin mendan jallod. Kambekini ham yevdi. Reloading. Cover me. Mana shu грязь da turishi bor. Killing E, spree for the red onangni team. Sana. So'kkim kelmaydi onasiga. Chunki yomon ko'chadan topilgan. E, haromi o'ynagin. E, мужик, блядь, ey. O'ynashni bilmaydi bolalar, просто o'ynashni bilmayman, qaranglar. Просто bot вообще. Onasini emsin. O'tgan safar ham shunday qildim. Undan oldin ham shunday qildim. Bo'lmasa men bu bolani ikki kere qilib bo'lganman. Birinchi marta o'ynagan paytim. Bola bilan. Reloading. Cover me. Shuni hali ham eshitsang, onasi emsin. Ikki keda, uch keda yegan jallo. Uni bir bo'lib ketuvdim ular. Esimda ham yo'q даже. Onasini emsin, endi hozir uni krisali deb o'rganib olgan kimdirdan. Kimdirdan o'rgangan, aka pakasi kimdirdan o'rgangan. Men shunday крыса li qilib yuraveradi. Onasini emsin. Kimdan o'rgangan bo'lsa ham yomon крыса bo'lgan borku jallod. Mana qaranglar, просто jallod infosi yo'q, без info jallod. Крыса dan. O'tgan safar kambekini ham yegan lekin mendan jallod. Kambekini ham yevdi. Reloading. Cover me. Mana shu грязь da turishi bor. Killing E, spree for the red onang.